ozarbayjonning hajigabul shahrida chevrolet nexia Cobalt, damas va labu modellari sam avto saz le 60 va SAS hd 50 rusumli avtobuslar ishlab chiqarila boshlandi ayni voqiyaga bag'ishlangan tadbirning ochilish marosimida o'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari jamshid qo'chqorov va ozarbayjon respublikasi iqtisodiyot vaziri Mikoyil jabborovlar so'zga chiqishdi loyiha tomonlarning ikki ming yigirma birinchi yil yigirma birinchi iyuldagi kelishuvlari tufayli amalga oshdi shu yilning aprel oyida hojikobul sanoat kvartalining ochilish marosimida ozarbayjon prezidenti ilhom haydarovich aliyev loyihani boshlash uchun ramziy tugmani bosgandi ozarbayjon prezidenti o'zining tabrik nutqida o'zbekiston va ozarbayjon o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikning muhimligini ikki xalqning umumiy madaniyati va bitta til oilasiga mansubligi xususiyatlari haqida gapirgandi qardosh davlatlar o'rtasidagi munosabatlarning yangi bosqichi ikki ming o'n to'qqizinchi yil oktyabr oyida o'zbekiston prezidentining bakuga mamlakatimizning turk kengashiga to'liq a'zoligini rasmiylashtirish uchun amalga oshirgan tashrifi chog'ida e'lon qilingandi azermash sr zavodi esa ozarbayjon tomonidan ishlab chiqarish hamkori bo'lish tashabbusi bilan chiqqan edi bizda ozarbayjonda muvaffaqiyat qozonish uchun ko'plab sabablar bor ozarbayjon va o'zbekistonni ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalari bog'lab turadi bizning qardosh xalqlarimiz qarindosh tillarda gaplashishadi umumiy urf odatlar tarix madaniyat va mentalitetga egamiz yangi avtomobil zavodi mahsulotlari ozarbayjon xalqi orasida mashhurlikka erishishga ularga yangilangan nexia kobalt damas va labu hamda sam avto avtobuslari yoqishiga shubha qilmaymiz ozarbayjon va o'zbekiston o'rtasida qo'shma rxona tuzilishi ozarbayjon bozori bilan bir qatorda gruziya turkiya va afrika davlatlari kabi eksport bozorlariga chiqish imkonini beradi uzavto motors aksiyadorlik jamiyati bosh direktori bo inga ham mazkur tadbirda ma'ruza qildi hozir biz modellar qatoriga yana bir nechta mashinalarni qo'shish imkoniyatini o'rganmoqdamiz shu yo'sinda yaqin kelajakda modellar qatori sezilarli darajada kengayib kichik va ixcham yengil avtomashinalardan tortib to katta mashinalargacha bo'lgan jozibali transport vositalarini o'z ichiga olishiga ishonamiz eslatib o'tamiz ikki ming yigirmanchi yil mart oyida qozog'istonda chevrolet avtomobillarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan edi joriy yilning may oyida esa qozog'istonda sam avto avtobuslarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgandi